Assalomu alaykum. Bizani uzakdan yakından kuzatib turgan aziz yurtdoshlar, Xiva shahar Angarik mahallasida sizlara угловой места dan, ikkinchi места da yana ikki etajli kottejimiz sotuvga chiqdi. 140 kvadrat metrga joylashgan ikki etaj. Xudo xohlasa, qo'limda электронный метр, sizlara planlari bilan, içallarni размер lari bilan точный sini to'liq ma'lumotlarni aytib borishda davom etamiz. Videomizni oxiridan ko'ringlar. Asa orientirlarni aytamiz. O'ng tarafimizda yana Xiva shahar vokzal. Vokzalning oldida tunnel qurildi. Ko'pchilik biladi. Yaqinda prezidentimiz kelib tunnelni ochib berdilar. Yana inshaalloh bemalol xohlagan tomoningizga borib kelib yashayverasizlar yana. Xohlasangiz Urganchga, xohlasangiz bon taraf yana электросеть bozor deysizmi, Shukrona bozormi, bemalol tunneldan borib kelib yashayverasizlar. Xo'p, bu yerda Xiva shahar Taxta bozori, Angarik mahallaga kirib kelaverishini Taxta bozordan to'g'ri o'tasiz yana Pishkanikning yo'li bilan. O'tib kelaverishda Taxta bozordan примерно 300, 400, 500 metrdan keyin o'ng qo'limizda yop chiqadi yana. Betonka ko'cha bo'ladi. Betonka ko'cha bilan o'ng aylandingizda o'sha yerda yana kottejlarimiz qurilgan. Ajoyib угловой dan ikkinchi место sotiladi. Maktab bog'chadan muammo yo'q. Uyishidan avtobus yuriydi ekan, 15 raqamli. Kunina 6, 7, 8 marta yuriydi dedilar avtobus va masjidimiz bor. Bemalol пешком borib kelib yuraverasizlar xudo xohlasa jumalari. Toza qurilgan maktab, bog'cha, poliklinika Angarik mahallasini o'zingiz bilasizlar. Shaharni idora tashkilotlari yura ko'chayotir. Центр bo'ladi Angarik mahallasi xudo xohlasa yana. Planlashtiraverasizlar, keling yaqinroqdan ko'rsatamiz. Ko'chalarni ko'rinishini. Hurmatli obunachilar, shiferlari bitgan kottejlarimizni, shifer telarni olib ketib taxlab beramiz dedilar. Balkoni bor, orqasida bog'i bor. Yana atmosferalari quyilgan, bu yerda лоток lar ham quyib qo'yibdilar. Yana tabiiy suv keladi dedilar. Yana gaz to'rali o'tgan, учётчик larni o'rnatib beramiz dedilar. Gaznikini, свет nikini yana. Mashina qo'yadigan места ngiz bu oldinda qizil chiziqini aytadigan bo'lsak, hurmatli obunachilar, oldi tarafi 9 metr kottejimizni eni, orqasina 15 u 60 ekan. 140 kvadrat metr oldi sotish shartnomalarida chiqarib beramiz debdilar. Ekran ostida прямой egan nomeri üzerine aloqa chiqaverasizlar yana. Ikki etaj ajoyib шестигранник latib qurilgan ekan. Birimiz uyimizga kiraverish, ko'rib tursa ajoyib demir eshiklari qo'yilgan. Dafasi aynaliq yo'li dalamizga yoqti tushib turishi uchun planlashtirib o'tilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Yana ichonni ko'rinishi. Gir yerimiz dalanimiz, zinalarimiz quyilgan. Yana bu yerda kanalizatsiya to'ralarni tashlabdilar. Adashmasam, qo'l yuvish uchun, раковина uchun joylashgan. Yana ko'raverasizlar. Дымоход joylari bor. Размер ini aytadigan bo'lsak, dalanimizni enini aziz obunachilar 4 9, 4 10 ekanda почти. Uzunligini 6,34. Balandligini o'lchaymiz. 3,52. Ina balandligi. 3,52. Nima deydi? Ko'rasiz, plitadan bosilgan. Ishorimizda yana hurmatli obunachilar yana kolonna quyilgan ekan bu yerimiz. Keyin seysmopoyezd ulanib ketilgan. Yana bolamiz ham kolonna. Rasmlari bo'lsa ekranda chiqarib beramiz, ana ko'rib olaverasizlar. Xo'p, birinchi etajimizda o'ng qo'limizda zalimiz bor, to'g'rida санузел, bonimizda спальный, bu tarafimizda кухня va orqasida bog'i bor. Birinchi zalni ko'rsatamiz, yana zalimizni ko'rinishi. Kenggina zalimiz bor, baland ekan, baland, ko'rib tursa ajoyib. Yana konditsioner uchun simlari tashlangan. Eni ham 50, размер ini aytib beramiz. 4,08, 4,10 hisobidan почти. Yana uzunlisini 7,75 шестигранник ni oxirini olgan. Yana 7,75 balandligi aytdik axir. Yana 3,50. Bemalol gipsokardondan chiroyli figuralarni yasayversa, televizor uchun yana simlar tashlangan. Xo'p. Спальный mizni ko'rsatamiz, keling. Спальный mizni ko'rinishi, aziz obunachilar, спальный mizni размер ini aytamiz. Balandligini ko'rsatdik. 4,28. 4,08, 4,10 hisobidan. Санузел, yana санузел ning ichini ko'rinishi. Endi bu yer kamis-kumislarni taxlab beradilar. Xo'p, yana bu yerdan quyilgan ekan. Ko'rib turibsiz, axir kolonlar regulator qo'yilgan. Xo'p, 230 a eni 148, 150. Berimiz yana кухня miz. Кухня miz ham quyib qo'yibdilar. Oyoqda bu yerda yana konditsioner to'ralari kelgan, elektromotor simlari bitgan. Simlar tashalgan ekan. Xo'p, 274 enini, uzunisini 433 yana planlashtirsa arkasida bog'i bor. Yana bog'ining ko'rinishi. Hurmatli obunachilar, bog'ida bemalol tapchan qo'yib o'tiradigan место qilsangiz bo'ladi, xohlasangizlar barbekyu etib taxlab berasizlar, ko'raverasizlar yana. Qacharga qo'yib o'tiradigan место qilasizlar. 876 arkasining bog'i. Bundaysana. Endi devorning o'rtasi bilan hisoblasangiz 9 dan ziyod ekandan, shunda 9 metr dedilar bizlar примерно. Qizili yana 270 devorning 30 santisi bilan 3 metrdan. Kottejimiz ham orqa taraf ham ko'chalik. Bemalol orqa tarafdan ham kirib chiqib yashasangiz bo'ladi. Orqa tarafdan eshik joyi qoldirilgan yana забор da. Planlashtiraverasizlar. Yana ko'raverasizlar. Hurmatli obunachilar, кухня mizni ko'rsatdik. Endi ikkinchi etajimizni ko'rsatamiz yana. Zinalarga qo'yilgan ko'rsatib beraverasiz tepaga chiqib. Yana hurmatli obunachilar, birinchi etaj полностью seysmopoyez aylangan, aytdik. Ikkinchi etajimiz yana zinalarning qo'yilishi zo'r etib qo'yilgan ekan. Chiqdik yana o'ng qo'limizda qaranglar. Ha, bir спальный qilsangiz bo'ladi. Bu yerda yana перегородка lardan qanot chiqarib qoldirilgan. O'rib beraverasiz yana. Xudo xohlasa, ha, дымоход joylari bor. Plastik oynalar qo'yilgan. Bu yerda balkoningiz. Balkoningiz ham yomon emas, ko'rsatib berasiz yana. Ixchamli, аккуратный, компактный balkoningiz bor yana. Xo'p. Размер lari bir, размер lari bir adashmasam, yana birimiz ikkinchi etaj zali ko'rib tursa, bog'lardan bosirilgan ekan, yop yoqdi. Oynalari qo'yilgan, konditsioner uchun simlari tashalgan, maksimalniy montaj ayna. Bu yerda televizor uchun ham tashalgan. Keling. Xo'p. Bu yerimiz yana bir спальный, ikkinchi etajimiz спальный si yana. Bu yerni balandligini aytamiz. Ikkinchi etajni aziz obunachilar yana qaldirg'ochlar yuribdi. Ochib beramiz. Yana barakali uy ekan, qaranglar, qaldirg'ochlar uchib yuribdi. Уже sotilmasdan burun уже baraka kelib turibdi uyingizga, qarang. Mashalloh. Yana bog'lardan urdim. 326 yana balandligi. Ikkinchi etaj. 326. Bog'larni uzradim, u patikadan urmadim, pastroqini o'lchadim. Bu yerimiz санузел, xohlasangizlar garderob qilasizlar. Bu yerimizda farzandlaringizga, jajjigina farzandlaringizga chiroyli детский спальный qilib bersangiz bo'ladi. Yana ajoyib. Ko'raversa, дымоход joylari bor ekan har bir xonamizda. Yana do'stlar, narx-navoga keladigan bo'lsak, 480 million so'mdan kelishlar deb turibdilar. Ekran ostida прямой egan nomeri aytilishi bo'laveradi, sotib olinadigan narx boshqa. Hurmatli obunachilar, bemalol ega bilan kelib, uchrashib, kelishgan holda xarid qilaverasizlar. Xudo xohlasa, yana угловой ni ikkinchi место, shiferni telarni ishlab beramiz dedilar. Orqasida bog'imiz bor. Mashina qo'yadigan место ngiz bor, aldi tarafda навес etib berasizlar, endi planlashtiraverasizlar. Xudo xohlasa, tunnel ham ochildi yana. Tunneldan ham borib kelib yuraverasizlar. Toza bozormi, Shukrona bozorimi, maktab bog'chadan muammo yo'q. Marshrutkalar, avtobuslar ishida o'tadi yana ko'changizdan. Yana shu бетонка dan 15 raqamli avtoyo'l o'tadi ekan. Undan tashqari Damazlar ham yurib yotibdi. Bu yerdan 7 raqamli o'tadi yana. Sal aroqdan, 100 metr aroqdan. Центральный yo'lga yaqin, Dumon to'g'ri emas Angarik mahallasini. Planlashtiraverasizlar. Kadastr hujjatlardan muammo yo'q dedilar. Kadastrda tekshirib notarius olib sotib qilaverasizlar. Xudo xohlasa hujjatlarni notariusga etib taxlab qo'yibmiz dedilar. Planlashtiraverasizlar. Variantlarga keladigan bo'lsak, mashina barter bor, yetmayani durar ham bor dedilar. Aziz obunachilar, mana hamma variantdan bor ekan. Ko'raverasizlar. Do'stlar, kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying, layklarni kutib qolamiz. Ushbu videomizni Xiva shahar Angarik mahallasidan ikki etajli угловой места dan, ikkinchi места dan kottej izlab yurganlar jo'natib qo'yish esdan chiqmasin. Asa keyingi video обзор larda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.